Sevimli xotinimga salom yo'llayman. Rahmat, rahmat salomlaringiz uchun. Yana tilagingiz bo'lsa, bemalol aytishingiz mumkin. Shu teng aka yangi guruh bor ekan, Rahim ota degan. Shularni musiqasidan bitta qo'yib bersangiz aka, yaxshi bo'lardi-da. Ha, albatta qo'yamiz. Hozirgi musiqa faqat sizlar uchun. Rahmat aka. Yeah.
radio tinglovchilar, hozirgina Rayim ota guruhining yangi bir ajoyib musiqasini tinglandingiz. Alo, aka va gapi yo'q, zo'r rahmat aka. Shu endi bitta Rayim otaning musiqasidan qo'yib bersangiz aka, bitta mazza qilsak. Iya, hozir qo'ydik-ku. Ha, undan rosa mazza qildiz-da.